Xitoy mana bu kabi yirik xavfsizlik majmuasida 100 minglab musulmonlarni ushlab turganini rad etib kelayotgandi. Biroq endi unga sayohat uyushtirmoqda. Maqsad bu odamlar mahkum emas, balki miyalarini yuvish uchun o'z xohishlari bilan kelgan talabalar ekanligini ko'rsatish. Siz bu yerga o'z ixtiyoringiz bilan keldingizmi? Albatta, men ekstremizm ta'siriga tushib qolgandim. Bu yerga dunyoqarashimni o'zgartirishga keldim. Hukumat rasmiylari har bir intervyuni kuzatib turadi. Xinjiang musulmonlari, Uyg'ur, Qozoq va boshqa etnik ozchiliklar mana shu tarzda dunyoqarashni o'zgartiradi. Xitoy tili va diniy amallarni taqiqlovchi qonunlar yodlash usuli bilan o'rganiladi. Diniy e'tiqod yoki madaniyat boshqa narsa bilan almashtiriladi. Bu erkak men Xitoy kommunistik partiyasini sevaman deb yozdi. Odamlarga ketishga izn berilmaguncha turishga majbur bo'lgan joy qamoqxona emasmi? Bu yer qamoqxona bo'lsa ham siz san'at bilan shug'ullana olasizmi? Qamoqxona deganda nimani nazarda tutdingiz bilmayman. Bu haqiqatda o'quv markazi. So'nggi yillarda Xinjiang bo'ylab yirik jamloqlar tarmog'i qurildi. Biroq biz olib borilgan joylarda ichki xavfsizlik panjaralari va kuzatuv minoralari yaqinda olib tashlangandi. Mashg'ulot maydonlari esa sport majmualariga aylantirilgan. Ularning hammasi bu shunchaki ko'rgazma jamlog'i degan tasavvurni uyg'otadi. Bugungi o'zi olgan diplomimni ko'rsatib. Hozir Qozog'istonda yashayotgan Rahima Senbay menga telefonida WhatsApp dasturi bo'lgani uchungina qamalganini aytadi. U 1 yildan ortiq Xitoydagi bir necha lager, jumladan mana bu jamloqda ham zo'ravonlik va qo'pol muomalani boshdan kechirgan. O'zining aytishicha, quvnoqlikni ko'rsatuvchi joylar rasmiylar va jurnalistlar kelishdan oldin maxsus tayyorlanadi. Ol yaxshi deb jibiritni. Buni o'z boshimdan kechirdim. Tashrifdan oldin agar birorting ortiqcha gapirsang, bundan ham battar joyga yuborlasan deb ogohlantirishardi. Shuning uchun hamma ular nima desa shuni qilardi. Raqsga tushardik va kuylardik. Qiziq, bu odamlarga biz kelishimizdan oldin nima deyishgan bo'lsa? Ular jinoyat qilmagan, mahkamaga tortilmagan. Biroq Xitoy ularning aybini oldindan bilishiga ishonishini aytmoqda. Ayrimlar qotillik qilishidan oldin bunga qurbi yetishini ko'rsatadi. Biz ular qotillik qilishini kutishimiz kerakmi yo buning oldini olishimiz? Juda ham ko'p guvohlar bor. Qiynoq, me'yordan ortiq odam joylashtirish va oilalardan ajratilganini aytayotgan va ushbu tizimni boshdan kechirgan odamlar bor. Bular muhim narsa emas. Muhimi insonni jinoyat yoqasidan ushlab qolish va uni normal jamiyatga qaytarish. Shunday bo'lsa, bular bir kam jinoyatchilar. Maxsus kiyimlar, bir xonada 10 kishi bo'lib yotish hamda bitta hojatxonadan foydalanish va bu yerda yana qancha oy yoki yillar qolib ketishi mumkinligi haqida hech narsa bilmaslik. Biz kuzatuv minoralari hamda simtorlar bilan o'ralgan boshqa lagerlarni ham tasvirga olishga harakat qildik. Yirik majmualar maktablarga o'xshamasdi va biz u yerda xush qarshilanmadik. Qorong'i tushganida ortga qaytarkanmiz, fikrlar sasi tun aro aks sadolarga aylanayotganini eshitardik.